Salam aleyküm, ben isim İskender. Yaşım 16'da, hazır Crowd Group IT kampaniyasıda Android üzerinde sıfatıda öz iş faaliyetimi alıp olmaqdaman. Keyin çıxıb getdim mən, çıxıb getgandan keyin o'sha gap menga juda katta motivatsiya berdi. Ancha o'zimni bor kuchim bilan tashlashimga ancha motivatsiya berdi. Guruhni bitirganimizdan keyin ham guruhda eng birinchilardan, o'zi eng haqiqatda eng birinchisi bo'lib ishga kirganman mən. Bundan oldin projektni ham noldim, ketmasligini ham mana ayblashgan, kechiringlar meni. Dazi shundan kun bo'ldiki, kech payt 12 da ham ishxonada edik, 12 da ham birlar o'zim qidirib ishlatdi. 12 gece çanada oturup yine şunda bir taraf hayatken küllerimiz hem oldu çünkü yemekken bilmedim. Bir de dedi şu her sebepler gerekiyor bu projektimiz otmaya kaldı. Bu biz gece katta ona kadar narsa bulmadı. Çünkü bu hazır başlangıçı gibi şu narsalar bulardı. Şimdi sıkılıp kalmadı biz. Yani bir tane narsa bu yerinde. Bilmedim ilham ege yok hani yok muydu. Şu 7-ci, 1-ci grupada okuyorken de İlham Bey'e dedim, İlham Bey'e şakır kılıp olayım diyeyim ben. Sen İlham Bey'e yok, küçülüğü bahsiz diyeyim ben. Aşkına hoş geçsin, olayım mı? İlham Bey'e kılıp olayım mı? Selamun Aleyküm, ben İsmim İskender. Yaşım 16'da, hazır Crowd Group IT kampaniyasıda Android dasturchi sifatida o'z ish faoliyatimni olib bormoqdaman. Qiziqishim yoshligimdan ko'p kino ko'rganman. Shunaqa. Men ko'zalda o'qishdan oldin sifatli ishlamaganman, lekin repetitorlarga borib, ingliz tilini o'rganib, til o'rganib yurardim. Lekin men shu yoshligimdan dasturlashga qiziqqanim uchun shunaqa borada ko'p kinolar ko'rganman, shunaqa odamlarni ko'rsam menga yoqardi, shunaqa havas qilardim, shunaqa sohada ishlashdi. Lekin meni uydagilarim yurist bo'lasan, yuristikda o'qiysan deyishardi. Menga to'g'risi yoqmasdi, xo'p deb o'qib yurardim. Lekin bir kuni tanishim, o'rtog'im Kojala o'qiyotganini, Android sohasini o'rganayotganini aytdi. Men ham unga qiziqdim, shunga qiziqib Kojala kelib ro'yxatdan o'tdim. Ro'yxatdan o'tib menga tez orada aytishdiki, darslar boshlanayapti, chaqirishdi. Men darsga bordim. Menga birinchi darsdan o'sha o'qishni boshladi. Men shu boshida 3-4 ta dars kompyuterim bo'lmaganda ham daftarga yozibman, qatnashib zo'r bo'ldi. I men shu o'qib yurganimda ham Android, ya'ni dasturlash sohasini men o'zimga ikkinchi kasb deb bilardim. Ikkinchi kasbim bo'ladi bu, asosiy kasb emas. Deb yurardim, lekin o'ylab qarasam, menga dasturlash yo'qdi. Menga dasturlashga kirib ketdim, qiziqdim. Keyin uydagilarga aytdim, yo'q dedim, men Android, ya'ni dasturlash tanladim, dasturlashga ketmoqchiman bag'iga dedim. Ular uydagilarim, bu hayot seniki, o'zing bilasan. Sen o'zing qurasan deyishdi. Va hozirda mana dasturchi bo'lib ishlayapman. Shu Kojala o'qib yurganimizda qiyinchiliklar albatta bo'lgan, hammada bo'ladi qiyinchilik, menda ham qiyinchilik ko'p bo'lgan. Menda qiyinchilik boshida bo'lmagan, chunki boshida juda ham qiziqqanman va boshida uncha qiyin mavzular ham bo'lmagan. Men shu Kotlin tilini o'rganayotganimizda oxirog'iga kelib ancha qiynalganman. Ko'pchilikka bildirmaganman, uydagilarga ham bildirmaganman, lekin ancha qiynalib, men qiynalishim sababi matematikadan yaxshi bo'lmaganligim uchun, matematikani yaxshi bilmaganman. Shuning uchun qiynalganman, lekin shunda ham algoritmlar tuzib ancha o'zimni eplab turganman, matematika bilmasam ham, lekin qiyinchiliklar bo'lmagan. U keyin Androidga o'tganimizdan keyin Kotlin tilini o'rgan bo'lib Androidga o'tganimizdan keyin ancha qiyinchiliklar bo'ldi. Menda hozir shu qiyinchiliklar bo'lganini deb tashavordim, bir oy to'xtatib turdim. Bir oy to'xtatishimga yana sabab bo'lgan boshqa viloyatga ketishimiz ham kerak bo'lib qoldi bir oyga. I shuning uchun ham to'xtatdim. O'zim ham qiynaldim Androidda. Tashlab to'xtatdim. Lekin to'xtatganimdan keyin qaytib kelib, bir oydan keyin sразу kelib, birinchi qilgan ishim Kojala, yana boshqa o'zimni bilim bilan teng bo'lgan guruhga yozildim. Yozildimda keyin qarasam, men bilan oldin birga o'qigan guruhdagilar mendan ancha oldinda o'tib ketib bo'lgan. Menga bu yoqmadi to'g'risi va bor kuchim bilan harakat qilish boshladim. Qarasam bo'lmas ekan. Keyin men o'sha rosa qish paytlari ertalab soat 7:30 da kelardim Kojalaga, falona kelardim, 7:30 da borardim va administratorlar 8 da kelishardi. Yarim soat ko'chada turardim.
müdürlerden tiket alardım götüge. Şu bilen oturup 8 geçe kütardım. Administratörle solda oturup. Ve kelip açıp birinci bir tane polis gene varsa iskender çette böyle dişerdi. Kelişler bilen açıp kirip. Şu coworking'de bürçede bana join bulardı. Hani bilerdi. Şu bürçede oturup. Aşet dozun işimi kılıp. Geç geçe şu ette oturulardı. Uru sınakaya kilip gittim ki İngiliz dilim yani, tuhtap ol. İngiliz dilinden önce hareket yok. Fakat borkçum Android'ki kilip gitti. Şuna hareket kılıp. Benden aldım değil grupada okuyan, tör ay okuyan bozam. Tör ay oynayan, barıntılıydı verilmeyen. Bana kulağa şükür şular şu meyvesini beri yaptı şu okuyanlarım. Hazır. Şu en ahırda okuyan derseler. Oturladığın derseler sizge geleceğe de realni projekte anca yordam verildiğin derseler şu ahırge tör ay, üç ay içinde oturladı. Ben şunu da yaxşı okuyanım için eplab kete aldım işte. Yani bir tane hasta bugünde, bilmedim İlham Ege yok hani yok muydu? Şu yedinci, birinci grupada okuyken de İlham Ege'ye etken İlham Ege şakır kılıp olayım diyeyim ben. Sen İlham Ege yok küçülüğü bahsiz diyeyim ben. Şimdi ne koşu gitsen böyle mi? İlham Ege hapı böyle mi gidi? Ben de şu Android'de işte birinci grupta okuyken de şu pasaj ile başlayan, bence pasaj etkenin Python'da uzun bilip ustazımız İlham Ege'ye aldı gibi var. İlham Ege hapı olmayasız. Silahat var yapın. Şu İlham Ege'ye aldı gibi varıp, etken ben şu sizge şakırt bulup şu mahtı ben aldızı yürüp köpürak kodu yazıp siz bilen borlardan kop gitip alı yapın İntim aşağı şakırt kılıp alı insan ben İlham Ege yok diyen deme geçsem şu grupumuzda en katı zor borlar sanab siz şular dafa küçülüğü bassız şular dafa bassız olal miyim ben küçülüğü borlar kere diyen ben ge anca katta zarba buyen bu yok ben ge şundan yine keyin chiqib ketdim men chiqib ketganimdan keyin o'sha gap menga juda katta motivatsiya berdi ancha o'zimni bor kuchim tashlashimga ancha motivatsiya berdi qaytib kelib guruhda ham o'qiyotgan paytimizda ham eng birinchilardan bo'lib va guruhni bitirganimizdan keyin ham guruhda eng birinchilardan o'zi eng haqiqatda eng birinchisi bo'lib ishga kirganman man shu yanvarda 9-chi yoki 10-chida bitirganmiz man 11 yanvar günü işe girdim ben. 11 yanvar günü çarşamba günü esinde işe girdim. Sırası borup işe girdim ben. Ben o zaman birinci ruhatta oturduğumda administratorla ben geçişken kursumuz 10 ay devam ettirdikken kurs hakikaten 10 ay devam ettirdikken lekin ne için biz? Çünkü ortada bir ay çıkıp getip bu olup ben bitti pas grupaya çıkıyordum ve ben ofşi hesapta 14 ay okuyayım ben Android kursunu. En çok okuyayım ben o zaman bozum gerek. Şu ortada çıkıp gittim. Ben melen birle başlayayım valla. Oktyabrda başlayayım bu sek. Oktyabrda tüketişken öyle. Ve ben ne oldu? Ben ikinci okuyayım grupam. Yanvarda başlayayım. Bizden yanvarda tüketken bizdir. Ben ofşi hesapta 14 ay okudum Android'de. Ve bilmedim şu üçünüm ki belki alanım gelip ya köpürü okuyayım üçünüm. İşe tezroq kirishimga sabab bo'lgan durmashi. Kursi bitirgandan keyin ishga kirish menda juda qiziq bo'ldi. Ishga kirish shunaqa qiziq bo'ldiki, bitirdim. Bitirganimdan keyin mendan men birinchi o'qigan guruhda o'qigan sherigim bor, yaqin akam bor, o'sha ishda ishlagan. Shu ishga men ham qiziqdim, grad guruhga ishlardi, shunga qiziqib bordim aka, men ham shunga kirmoqchiman edi. Bo'ldi, keling, men sizga shunaqa yordam qilib bera olmayman, o'zingiz kelib intervyudan o'tsangiz, olasiz, ishlaysiz deyishdi. Hop, dedim, bordim. Birinchi kuni bordim. Borib juda ham katta hayajondaman, birinchi marta ishga kirish, intervyu bo'ladi deb. Bordimda, borsam o'sha yerda boshlig'imiz Nurislom aka kutib olishdi, kutib dedilarki, qayerda o'qigansiz deyishdi. Ko'jalda, Ko'jalda o'qiganman desam yaxshi deb tanishardi bir birlarini. Aytdim ki shu ishga kirmoqchiman desam bo'ldi ishga olamiz dedi. Faqat sinov projekt bor, sinov muddati bor deyishdi. Hop, o'sha 3 oy sinov muddatda bo'lasiz shunaqaroq deyishdi. 3 oyni nazarda tutishdi. Mana bitta sinov projektga qo'shishdi. O'zi sinov projektga hozirda alohida bolalar uchun sinov projektlar bor, lekin u paytda bo'lmaganligi uchun menga Rehni projektga olib kirib qo'yishdi. Rehni projektda men to'g'risi adashib qoldim bu joyda. Hech qanaqasiga hali juda ham katta ko'rindi ko'zimga. Haqiqatda katta projekt edi.
qiynalib yurib, kech paytlar bilan kod o'qib chiqib, proyektni olib ketdim, eplab ketdim sinov proyektni, ustun proyektni yaxshi bitirdik. İyi, şunaqa ish bo'ldiki, menga o'sha boshda kelishganda sinov proyektiga o'zi pul berilmaydi. Bo'lmaydi, u sinov. İyi, sinov muddat bizda 3 oy edi. Men 3 oy emas, 1 oyda o'sha sinov muddat tugatdim, o'sha haqiqiy ishga kirdim. 1 oyda i sinov proyektimni ham men o'z pulimni oldim. Eng qiziq joyi shu. Sinov proyektimni ham pulimni oldim. Sinov proyekti bitirganimizdan keyin hammamiz chaqirib, menga pul berdi. Chunki jo ishga kirib 2 haftada keyin tezlashtirishni boshlashdi. Sinov proyekti o'shunda kech paytgacha qolib, daje shundan kun bo'ldiki, kech payt 12 da ham ishxonada edik. 12 da ham birga ujun qilib o'sha yerda 12 gacha ishxonada o'tirib, keyin shunda bitirib qaytgan kunlarimiz ham bo'ldi. Tushunganmi, kim bilmadim. Menga shu proyektdan pul berishdi. Biz mana birinchi proyektim ishxonada bo'lmadi menda. Real proyekt ishxonada bo'lmadi. Men o'qib yurganimizda hali realni proyekt olishga tayyor bo'lmagan holda proyekt olib qo'ydim. Men o'zim Asqarada bitta tanishimizdan proyekt oldim. U xana proyekt ediki, ishlab chiqarish sex bor edi. Ushbu sexda avtomatizatsiyalashtirib berish kerak edi. Qana mahsulot keldi, ketdi, shu narsalarni qilish kerak edi. Men asl sherigim bilan amilla shuni qilamiz. 3 kishi bo'ldik, 3 kishi qilamiz edik. Bizda endi 2 kishimiz hali bitirganimiz yo'q, lekin bittamiz bitirganmiz. Biz u naqa bir kelishdik deb, pullarni ham yo'qda kelishib, eng kattamiz bilan bitirganimiz bilan ketdi deb boshladik. Ko'p ishda o'qildi, naqamiz qildik, lekin biz ham ba'da ancha ish qildik. Ba'da UI-larni, ko'rinishlarini, bekintda ancha o'zimizni hissamizni qo'shdik. Uni bitirdik. Bitirdikda shu har sabablarga ko'ra u proyektimiz o'tmay qoldi. Bu bizga juda katta bunaqa narsa bo'lmadi. Chunki bu hozir boshlanishiga shu narsalar bo'ladi. Shunga siqilib qolmadik biz. Masalan, boshqa proyektdan olishga juda yana harakat bor kuchimiz tashladik, bu proyektimiz o'tmadi-yu, lekin bu bizga bitta yordam bergani ishga kirishda yordam berdi. Ishga kirayotganimizda proyekt qilganmisizlar degan savoldan, proyekt realni proyekt qilganmiz, bir marta proyekt olganmiz, o'tganmi deganda yo'q, o'tmagandik. No, lekin bizga shu ham katta nafa berdi. Nima desam bo'ladi? Katta saboq bo'ldi, proyekt o'tmagani. Proyekt olishda biz o'zimiz xato ish qilganmiz, boshida kelishmaganmiz, nima bo'ladi, hatto nima ish bo'ladi, bilan kelishmaganmiz, aka olasizmi, olmaysizmi, anig'ini bilib ishni boshlamaganmiz. U odam yo'q bo'lib qoldi, ongli odamimiz. Shunaqa qilib, lekin o'zimizga ancha katta praktika bo'ldi bu. Lekin men xafa emasman bu narsadan. Buni olib olganimizdan keyin ishlab yurganimda ham yana bitta o'zi shu Abdulla xatagalarni agarqa akam o'sha birga sherigim shu aka bilan yursak proyektni men olaman, asosiy proyekt. Ba'zan ko'chadan bilmadi, tanishlardan ko'pligigami, ko'chada proyekt. Bundan oldingi proyektni ham men olgandim, ketmasligini ham mani ayblashgan, kechiringlar mani. I bundan keyin yana proyekt oldim yaqinda, uni ham uni endi valiya tilak yugan xatoqdan foyda bisadi. Uni polni hamma o'g'ini zakonni qilib, hamma bilan kelishib, nima bo'ladi, shularni kelishib olib, sherigim bilan xatagan bilan boshladik uni. Uni bitirdi ham. Shu bugun yoki ertaga uni topshiramiz. Proyektni. Intervyu chiqqanda topshirilgan bo'ladi. Xo'p, proyekt olayotganda eng narsa bu odam bilan yozmaki bir shartnomaga o'xshatib narsa qilib olish kerak. Bizda shu xato bo'ldi, u odam yo'q bo'lib qoldi. U qildi, rosa telefon qildi, ko'rishmaymiz, ko'rishmaymiz, ko'rishmaymiz dedi. U odam bilan aniq kelishib olish kerak. Pul nech pul bo'ladi? Qancha vaqtda bitiramiz? Hamma uni kelishib, shartnomaga o'xshagan ish qilib olish kerak. U unaqa bo'lmasa, aldab ketadiganlar ko'paygan. Biz ham shunaqaga uchradik. I olayotganda asosiy narsa katta proyekt berayotgan odam sizga katta narsa aytishi mumkin, siz uni kichkina deb kamroq narxlashingiz mumkin yoki boshlanishiga o'zingizni mehnatingizni hali baholamasligingiz mumkin. И shunda arzon bo'lsa ham qilishingiz kerak, ancha o'zingizni mehnatingizni arzon qilsa ham bo'lsa ham, chunki bu sizga boshiga bitirib chiqqaningizda yoki o'qiyotgan paytingizda sizga asosiy narsa praktika. Shuning uchun ham ancha arzon bo'lsa ham qilishingiz kerak. И siz hamma yo'lda birinchi TZ degan narsa bor,
texnik zədəcə şunu yazıb alışsız ki, onamını all dizgi otuzub nəmə-nəmə bölüsünə həmin onu yazıb alışsız. Şunu da siz o adamdan bir zədəfə məyəsiniz, o yüzden bir zədəfə məyəsiniz, çəkirib, şu kəlin gəpə soruləyli, bu məyəndir. Başlıqda həmin o da yazıb alışsız, o yüzden kinəlməyiz, o adamdan yəni qiynəməyiz. Şunları ki, katlet var, qaraçı ki, repreik var etkəndir. Kurs davamında verilgən layihələr bilən, rəni həyatda verilgən layihələrdə 20 nasmançəli fərqi var, çox da qatda fərq. Bizdə kurs davamında verilgən layihələr, şəhətdə oxuyatgən dəstüçlər üçün, bittə qatda layihədə boyləşmə mümkün, ləkin bülər qatda layihə bəs. Bu, rəni proyektdə bir qısmı bizgə şəhəmvar qılıb, rəni proyektlər bir qısmı, proyektlərdə işləyədiyən carlarını, əsasi carlarını verirkən, ləkin, həqiqi rəni proyektlər əncə başqaca bolədi və əncə qeyra. Mən özüm nəyəm boldu, mən oylardım ki, şu qüzəldə xoğunluq təxilgənlərimizə bu gəyə bolədi rəni proyekti boylardım, ləkin bu nə qəb olmadı. İşi giriyənimdən gəyən rəni proyektlərin cüldü qatda fərqi var, ətta köpçülük bilən işləyəsiz, ucuz iş qəməyəsiz, yəni GitHub-də işləyəsiz, GitHub, GitLab digən platformalar işləyəsiz. Sizə bir qatda proyekti bir qısmı verilədi, o bir qısmı yəni əncə qatda qoladı. Ya ki, siz ucuzdan itib proyekti ucuzgə alışınız mümkün işxanədə, o sizə ucuz nəqizgə qarab. Farkı əncə qatda. Cüdük qatda farkı boladı. Bizgə közəldə qısa bürgən işlərimiz qiyinti yürüş mümkün, ləgən rəyəli proyektlər ondan da qeyra. Çünçün, əgər Yaxşı hərəkət qılıb, kurs davamında zor bu gəm olsa, onlar öncə görünməyədi. Ləkin, rəni proyekti ötkəndən kəgən, sizdən qatlar al, dəhsürtürəl, qodan oxşu oraya nəş kəri. Mən nə fotoş iş buldu, işe kəriyəmdə, birinci kəriyəmdə, rəni proyekti kəriz apkırıb bu işkən, mən də 70-80 faizini bilməyəm o proyekti. Şunu da mən, ÜGƏ kəlib, sırbağ veriş yox, kampaniyədə, işxanədə sırbağ veriş yox. Üyə gəlib, özüm oturub, münaqsan nəmə bəliyəbdi, cizicayını uçurub görsən nəmə bəliyəbdi deyib, nəqilib, özüm əşinə təyirləndim. Ləkin, yaxşı, əgər yaxşı hərəkət qısayız, eblək getələsiz, rəni proyekti. Əgər kurs davamını yaxşı oqıb, özü yaxşı kurs etkən bəsəyiz, eblək getələsiz. Haqqətdən, biz Uzbekistan gəyə bu yonarış, əndi kirib gəldi, əndi kirib gəniyəm, əncə buldu, ləkin hələ bizdə köpçülüyə düşünməydi. Şu, həmə dəhsülçülərdə içi deyək, o zənin dərdi var. Köçədə gedəsiz, yox ki, bura xərindaşlar içi də dəhsülçüsən ki, bunu doğrula ver, Telegram-ı müzürüb al, doğrula ver, rəsim getməyəbdi, internetə yaxşıləməyəbdi, şunu doğrula ver. Bunə nəsələ köp, içi deyəmiz bünge. Ləkin, bizə Android yönəlişimiz, bizə soğamız tanıqə yönəlişik. Biz bündə məbil dəhsüllər, yəni biz kündəli həyat işət yürədən dəhsüllərimizi Şunu biz yaratəmiz. Bu, Android platformalar gə, iOS gəməz, fəqat Android platformalar gə düşədi. Bunda məsələn, nə qələş mümkün? Biz əsasi Uzbekistanda köp qılınan gəncələr, biznes avtomatizasiya və köp qılab nə qələr gə, nəməsələn olədi, dəstəbkələr gə, şuna qələ, dəstəblər qılınadı. Bunda, indi xısab kitab, həmən ərsə, şunu özü içi gələdi. Şu, Opsi qılıb agəndə, proqramələr yaratəmiz telefonu proqramə, ləbəyə qaldı ki, proqramələ şu pət keçə mən köp körgələrin şu biznes avtomatizasiya buldu, ən köpə biznes avtomatizasiya, ilk ən köp buladı gəncələrimiz kitab, elektron kitablərəm köp qıldı, elektron kitablər topləmlərəm kördüm, bir-iki şunaq işlər qılınadı biz Uzbekistanda. Ləkin, əncə köp nərsə qısa qıladı, məsələn, Telefonumuzdəyə Instagram, Telegram, Facebook qoxşəgən proqramələr qələnədi bizdəyən. Android sahəsində şunun qoxşəş proqramələr qısa bolədi. Mən özüm üstündə xana işləyəmən. Bu, özüm üstündə işləsiz üçün sizə tıl kəri bolədi. Çünki bizdə kursunuzdə, oqtucumuz ilham əgənib bir gəbləri barıdı. Biz bəttən sizə dəhsə qılıb, zəhsə qılıb çıxaramız, ləkin Çöp dərsəni o yüzdə oraya nəlsiz. Həqiqətdə, Android başqatırlərdən tüqətə bulməyədir. Dəstürləş sahəsi cüdəyəm kətdə, tüqət əlməyəsiz. İç-içəyə kirsəsiz, yəni nəsələ çıxoradır. Bizə şu gəbləri var idi ki, dəstürləşdə Fərhan abinə Taşkəndi yorulunu xüsabləsək, mən sizə
paranadan Toshkentga borib beraman va o'rtadagi yo'llarga, ko'chalarga kirib chiqasiz, siz o'zingizni qo'lingizda deganlar. Haqiqatda shu gap to'g'ri. Bitirgandan keyin bo'ldi, men Androidchiman, endi borib xolangan joyda ishlayman deyalmaysiz. Siz qazdagi hali o'rganadigan narsalar juda ko'p. Chunki har kuni yangiliklar chiqadi Androidga yoki dasturlar sohasida yangiliklar har kuni chiqadi. Shuning uchun siz doimiy o'rganib borishingiz kerak. Doim o'rganish uchun qatta o'rganasiz YouTube. Eng oson yo'li YouTube. YouTube sal chiqadi yangilikda. Shunda sizga til kerak bo'ladi. Ingliz tili yoki rus tili. Bizda o'zbek tilidan ham chiqyapti, faqat unaqa ko'p bas yoki sekin chiqadi yangiliklar. Shuning uchun tilni bilgan yaxshi. Men hozirda ingliz tilini o'rganyapman va o'zimning ishimda yangiliklarni YouTube'dan o'rganib boraman. YouTube'da ko'rib, yangi yo'nalishlarda nima bo'lyapti, qanaqa ishlar yoki borta proyektda biz bilmaydigan narsa chiqib qoldi. Masalan, Androidda diagrammalar bilan ishlash, diagrammalar bilan ishlashda ham o'sha Google yozasiz yoki YouTube yozasiz, sizga tutorialda chiqadi, hintlar chiqishadi birinchi bo'lib. Shularning videosini ko'rib, o'zingiz o'rganasiz. Siz hech qanaqa borib o'qituvchiga talab qila olmaysiz, menga o'rgatishingiz kerak edi deya olmaysiz, chunki agar o'rgatish kerak bo'lsa, bir murga o'rgatishga to'g'ri kelib qoladi Androidni. Tuga talmaysiz Androidni. Kelajakka juda katta maqsadlarim bor. Shu yoshligimdan juda ham qiziquvchiman, o'zim bilaman, juda ham qiziqib nima bo'lsa ham yoqqa qiziqib ko'rganman. Shu paytgacha ko'p ishdan ishlab ko'rdim-da, masalan, logistikaga qiziqib ketdim, logistikani ishlab ko'rdim, shuna qildim, o'sha Androidga kirdim. Menga hozir kelajakdagi maqsadlarimdan eng kattasi startup loyihalar. Ko'p o'ylab yurganman, juda ko'p startup loyihalarim bor, bittasini inshaalloh kelajakda boshlamoqchimiz, yaqin kunlarda boshlaymiz. Shu sheringim bilan birga startup loyiha o'yladik. Shuni boshlab, ommaga taqdim qilamiz tez orada, shu 1 yil ichida. Mana yana bitta maqsadlarimdan o'zimni kompaniyamni ochish, IT kompaniyamni ochish. Men bu kompaniyada qanaqa bo'ladi? Shu bitta o'zim startup loyihamni qilib, shu bilan birga bitta kompaniya bo'lib ketish, masalan, o'yinda Facebook, Instagram lagi o'xshab ular ham oddiy startup loyiha boshlab, oddiy programma boshlab, ular ham katta kompaniyalarga aylanishdi hozirda. Mana xuddi shu maqsadni o'zim oldimga qo'yganman. Men boshlanishiga O'zbekiston bozoriga yaxshi startup loyiha o'yladim. Uni ayta olmayman qanaqa, juda zo'r loyiha, uni ayta olmayman. Bitta gap bor, dasturchilardagi eng kam bo'ladigan narsa ideya, u ideya hammaga kerak. Chunki Medizyan hamman oldi. Shu xudo xolasa chiqarganimizda, ommaga taqdim qilganimizda hammaga ko'rsatamiz. Yana maqsadlardan kelajakda 1000 kishilik, undan ortiq o'rinlik kompaniya ishchi o'rni yaratish. Shu dasturchilar uchun. Men o'z maqsadimni xudo xolasa shu 1 yildan keyin o'qishga topshiraman. Amerikaga, ya'ni chetga topshirmoqchiman. Shu yerda o'qib kelib, O'zbekistonga kompaniya ochmoqchiman. Hozir O'zbekistonda o'qiyotganlar juda ham ko'p, lekin ularga ishchi o'rni yo'q. Olishga olamiz desa, ya'ni yaqinda bitirib chiqsan, u bu deyshadi. Lekin shunaqa kompaniyalar ham bor, masalan, bizni o'zimiz ishlab turgan kompaniya ham shunaqa stajyorlikka boshida olishadi va keyin dasturchilik bo'ladi. Mana shu yo'nalishda, lekin men ham o'qib chiqqanlarda olmasman balkim, shu yaxshi dasturchilarni ishga olib, ko'p dasturchilarni ishga olib, ish bilan ta'minlash maqsadlarimdan bittasi. Xo'p, portfolio bu dasturchilarda juda katta rol o'ynaydi. Portfolio bu, ya'ni bu kurs davomida qilgan ishlaringiz hammasi portfolio bo'ladi. Shuni qilgan ishlaringizni ishga kirishdan oldin intervyuda ko'rishadi, ko'rsatasiz. Buni mana qilgan ishlaringizni GitHub'ga joylab borgan bo'lsangiz, GitHub'dan ko'rsatasiz. Birorta yoqqan proyektlari bo'lsa, sizga qilgan ishlaringizdan yoqqani yoqib qolsa, sizni shuni ko'rsating, necha kodlarini ko'rishadi, testlab ko'rishadi, qanaqa strukturada yozasiz. Chunki bizda kodingda shuna narsa bor. Bitta narsani 3-4 xil yo'l bilan hisob bo'ladi. Shu eng siz qanaqa yo'l bilan qilasiz, minimal yo'l bilanmi yoki qiyin yo'l bilan qilasizmi, ularni ko'rishadi. Bu portfolio ham juda kerakli narsa. Android
chilarda portfoliosi bu planar ketdi. Planar fitga ko'proq programma qo'yish kerak. Mana kurs davomida o'qib yurgan paytimda 3 yoki 2 ta programma qo'yganman. Men o'zimni planar ketdi akkauntim bo'lmagan. U Ilhom aka shu biz o'qituvchimizni planar ketdi akkauntlariga qo'yganman. 3 ta yaxshi bo'ldi. Shularni ham ko'rsatganman ishga kirishda. Ko'rsatib qanaqa qo'yilgan kodlarni ham ko'rsatib shunaqa bo'ladi portfolio. Mana shu sohaga kirishimda eng katta sababchi bo'lgan insonlardan bittasi mening dadam bo'lganlar. Yoshligimdan dadam o'zlari kompyuterni yaxshi bilmaganliklari uchun yaxshi bilsin, o'g'il bolalarim yaxshi bilsin kompyuterni, yaxshi o'rganishsin. Mening dadam dasturchi bo'lib ketadi deb o'ylamaganlar shakli, lekin asa yoshligimdan uyda kompyuter olib berib, o'zim dasi qiziqsam qiziqmasam kompyuter olib bergan dadam bo'ladilar. Dadam o'rgan deb bizni yoshligimizdan olib borib kompyuterni o'rgatib, kabi sotxonliklarni o'qitib, shu sohaga kirishda mani dadam juda katta rol o'ynadilar. Kirishimga Androidni boshlashimga xursand bo'lib, sirasi eng zo'r kompyuterlardan olib bergan, shunaqa MacBook'lar ham olib berishgan mani dadam bo'ladilar. Men dadamga rahmat aytaman. Men o'qigan joyim, ya'ni men o'z kasbimni o'zgartirgan joyim, ya'ni Kojalga ham rahmat. Juda katta o'rin tutadi mani hayotimda Kojal, chunki birinchi dasturlashlar, birinchi kodingni men Kojalda ko'rganman. Ustozimiz Ilhom akaga ham katta rahmat, bizni shuncha darajagacha o'qitib, shunaqa darajaga olib chiqdilar. Jamoadosh bilan birga o'qiganlar, o'qigan bolalarga ham hammasiga omad tilayman kelajakda shu ishga kirishda. Yoki bortda startup loyihalar qilishda hammasiga omad tilayman va hammaga rahmat.